Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari va Kaliforniya yomg'ir chuvalchangiga qiziquvchi o'rtoqlar. Mana bugun Kaliforniya chuvalchangiga qiziquvchi o'rtoqlarga chuvalchanglarimizni zichligini ko'rsatib, inshaalloh so'ragan insonlarimiz bor. Zichliklarini bir ko'rsating. Buyog'imiz biznes bilan shug'ullanamiz degan o'rtoqlarga mana bugun chuvalchanglarimiz zichligini ko'rsatib o'tamiz. Kommentariy yozishgan, inshaalloh mana bunday zich darajada chuvalchangni yetkazib beramiz. Inshaalloh mana qiziquvchi o'rtoqlar bir sira ko'rsatib o'tamiz. Mana chuvalchanglarimiz mana tuxumlab, mana telefonda qanday ko'rinyapti. Mana tuxumchalar akalar. Rivojlanish o'ta kuchli darajada. Qiziquvchi o'rtoqlar like tugmachalarini bosib qo'yamiz. Obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Videomiz keng tarqalishi uchun mana shunday qiziquvchi o'rtoqlar. Qani, ya. Ana akalar chuvalchang. Ana. Mana o'rtoqlar. 30 darajada ibi. Mana kelyapti. Mana mayda lichinka, tuxumlar bilan ko'payapti. Qiziquvchi o'rtoqlar xuddi shunday zich darajada olib ketishyapti. Mana. Qiziqtirgan qanday savollar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xuddi shunday zich darajaga chuvalchangni yetkazib beramiz. Mana. O'ta sifatli biogomslar chiqarib beradi. Inshaalloh mana biogomslarimiz taxlagan bir sira sotib bo'ldik. Mana lichinka, mayda lichinka, tuxum. Mana bu qovushyapti o'zi. Qiziquvchi o'rtoqlar mana shunday oddiy mol go'ngidan yiliga yaxshigina daromad qilish sirlarini o'rgatib boramiz. Qiziquvchi o'rtoqlar bemalol boshlamay turganlar bemalol boshlashi ham mumkin. Buni daromadi o'ta yaxshi, bir qiziq bilayotgan odamlar biladi inshaalloh. Buni hozir talab buyog'imizga juda kuchaygan. Har xil negativ gaplarga ishonmanglar. Mana shunday inshaalloh biz 3-4 yildan beri shug'ullanyapmiz. Buyog'imizlarimiz ham qolmagan sotib bo'ldik. Mana shu yerlarda, mana ochiq joylarda buyog'imizlarimiz to'liq elab sotib bo'ldik mana shu. Inshaalloh mana bunday shogird chiqaryapmiz chuvalchangga. Chuvalchang olayotganlar qiziquvchi o'rtoqlar chuvalchang yetkazib beryapmiz. Bizda hamisha joy daraja video. Qiziquvchi o'rtoqlar bo'lsa bemalol boshlashingiz mumkin. Bizning tavsiyamiz shu. Buni ikkilanib o'tirish hojati yo'q. Bemalol boshlash mumkin. Videomizda har xil kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.